bular 10 turlik. Razmir. Ha, kelganda ham shunday o'lchab olsa bo'ladi-mi u? O'zlar kelishadi, unaqa bir boshdan o'lin deyish yo'q bizda. Bizda faqat sonni pulini sanab olamiz bo'ldi. Tanlab olishaveradi. Tanlab yo'qqanini o'lchaveradi. Puliga. Yo'q, buni olib turib yana bo'lib chiqaradimi? Shunday o'shanaqa joylarga ham qilsa bo'ladi, vassa qilib ishlatsa ham bo'ladi, bo'lvarsa. Ham bo'yida katta yuk tushadigan shopirli joylarga qo'ysa bo'ladi. Ham qachongacha davom etadi? Oy oxiriga shunaqa ushlaysizlarmi? Mayda oxirigacha 100% kafolat beradi. Oshib ketdi deyish yo'q. Yo'q, unaqa deyish yo'q. Qarang, lekin menga g'alaba tushsa, men ham keyin g'alaba qilaman sizlarga. Qildir. Endi aka bunday narsa, bu sasnaga hech qachon qo'l tushmaydi. Achmasdan qo'ysa ham bo'ladi. Ko'pchilik adashtiradi, donaverma deyishadi. Yo'q, bu pachkasi 50 ming. Nech pul? Buni narxi 160 ming. 160 mingdan bo'lyapti. Teraklar ham shu 150, 140 bo'lyapti. Shunday, hozir tera bilan sasnadan unaqa rangsasi qolmadi. Narxi qancha bo'lyapti buni? Narxiga kelgan bo'lsa, shu bozor 115 ming so'm sotdi. Shu aksiya narxida 110 ming so'mdan qilib beramiz. 110 ming, juda yaxshi. 12 ming emas, 5 ming so'mdan aksiya narxida. Ana do'stlar, yana 5 ming tushdi. Ha, shunday. Xo'p, Kamoliddin aka, mana tiralarimiz. Do'stlar, teraklarga navbat endi. Eng arzondan dastavkalar bilan qilib berishadi. Xo'p, do'stlar, keyin bu yoqlarda optim narxda tunika mahsulotlari ham bor. Mana ko'rishimiz mumkin, har xilidan. Kan yo'q deysizmi, shifrni yopishga yana nimalar bor edi? Mana bunaqa kerakli bo'lgan varonkalari har xil, rangi har xildan bor. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kamoliddin Us kanali muntazam kuzatib borayotgan akukalar va opa singillar. Mana kunlar isida, uje qurilish sezoni keldi do'stlar. Qanday o'zi, charchamayapsizlarmi musofirdagilar? Alangali salomlar yana bir bor. Like'ni bosib, kanalda birinchi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying do'stlar. Sizlarga kerak bo'lgan mana taxtalar narxini hozir qo'ldan kelgancha chiqaramiz. Har doimgidek bu yerda Sulton akamiz turibdi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi yana bir bor? Mana shuni taqib olsak. Bu mix turib qopti. Apasinda bu. Hamma joyga kirish mumkin bu. Xo'p, salomlashing. Assalomu alaykum. Kamoliddinimiz obunachilari. Charchamayapsizlarmi? Yaxshimisizlar? Qanday bo'ldi? Obunachilar rozi qilib jo'natyapsizmi? Xudoga shukr. Bizda har doim halollik foydadan ustun. Gap yo'q. Halollik joyda baraka ham bo'ladi, klientingiz ham ko'payadi, bitta odam ikkinchisini olib keladi. Shunday. 1 so'm, masalan, 2 so'm qolmasin, 1 so'm qolsin, doimiy bo'lsin deydi-ku. Shunga amal qilgan holda biz videomizni boshlaymiz. Hozir bir chekkada mana yangi partiyalar kelgan ekan, bu yoqda yangi taxtalar tushirilyapti, ko'rishingiz mumkin. Kamoliddin aka, mana yangi tovarlarimiz kelgan. 100 kelib xarid qilsa bo'ladi. Assortiment har doimgidek zo'r. Hammasidan yangi keldi. Hammasidan bu. Gap yo'q. Qani? Mana bir bo'sh sasnalar kelibdi. Sasnalarimiz bu. Hammasidan 6 metr, 4 metr, 2.5, 5. Yana bitta narsani aytib o'tmoqchi edim Kamoliddin aka, mana ko'plar obunachilaringiz yozyapti. Mana musofirda yurgan akalarimiz, ukalarimiz ham telefon qilib aytishyapti. Aksiyalaringiz ulgurmay qoldi. Ya'ni aksiya shu uzaytirsalaringni iltimos qilishyapti. O'tgan safar bonuslar bilan qilib beruvdik, to'g'rimi? Shunday, bonuslar aksiya qiluvdik, ko'plar ulgurmay qopti. Mana ko'pchilikning talabiga binoan, mana shu aksiyamiz mayda oxirigacha davom etadi. Mayda oxirigacha o'sha aytilgan bonuslari, dastavkalar bilan hamma narsasi ichida. Gap yo'q. Bemalol kelib, endi shu bonuslaringizni bir tushuntirib yuborsangiz, videoni boshida keyin davom ettirsak. Xo'p, bonusni yashirib o'tirmaymiz. Chuzib o'tirmaymiz. Kamoliddin O'zidan keldim degan mijozlar uchun, obunachilar uchun dastavkamiz tekin. O'zbekiston bo'ylab farqi yo'q, chekka-chekka joylarga ham dastavkamiz tekin. Ikkinchisi, xohlagan mahsulotdan bitta bonus. Ha, o'sha olgan odamga o'sha mahsulotdan bitta podarka beriladi. Xohlasa yog'och, xohlasa shipper, xohlasa strapper. Uchinchisi, hamma yuklarini bepul yuklatib beramiz. Hammasi. Qani bo'lmasam do'stlar, boshladik. Aktiv bo'lamiz, like'ni bosib qo'llab-quvvatlab turing. Sizlar uchun mana bir foydali video qilamiz. Har doimgidek operatorlikni o'zim olaman endi. Xo'p, qani bo'lmasam biz boshladik mana silindr o'qlardan. Mana silindrdan boshlaylik, Amoldin aka. Bu 6 metrlik, 13lik og'ichimiz. Sasni. Mana razmerlari ham to'liq ko'rsatadi mana. 13lik, 2 bo'yi ham bir xil. Bu puslog'i shilingan varianti bu. Tushunarli. Buni narxi o'sha aksiyada 230 mingdan qilib beramiz. 230 ming so'm. 230 mingdan. Mana bunisi 10 turlik. 10 turlik. Bular 10 turlik. Razmer. Ha, kelganda ham shunday o'lchab olsa bo'ladi-mi u? O'zlari kelishadi, unaqa bir boshdan olin deyish yo'q bizda. Bizda faqat sonni pulini sanab olamiz bo'ldi.
Tanlab olish o'radi. Tanlab yo'qqanini olish o'radi. Gap yo'q. Assortiment bor bizda. Nechta pul bo'lyapti? Ular narxi o'sha narx. Bozor xohlagan joydan so'rab kitim bizga kelishsa ham bo'ladi. Bizda arzon. Bozor 265 mingdan kam bermayapti. Biz o'sha aksiya narxida 250 mingdan narx beramiz. 250 mingdan 10 tonli yog'ochimiz. Gap yo'q. Ana bunisi 12 kg. 12 kg bo'ldi. 12 kg deb aytaylik, endi o'lchashga vaqt ketadi. 12 kg bilan ustini ham bunday ko'rsating, yaxshiroq. Assortiment bor. Tanlab olish o'radi. 195 mingdan 6 metrlik. 195 ming so'mdan bo'lyapti degan 6 metr uzunligi, mana 12 kg diametri. Keyin mana 5 metrligimiz ham bor. Ko'plar 5 metrlik so'raydi mana. Xil razmerdan bor. Ko'plar aytadi, 5 metrlik yo'qmi, 4,5 metrlik yo'qmi deyshadi. Mana zavodskoy 5 metr. 4,5 ham 4 metr, hamma razmerdan bor. Mana 5 metrlik, 12 kg yog'och. Zavodskoy. Zavodskoy. Necha pul? Bundan narxi 175 ming. 175 ming so'm bo'lyapti. Xo'lni stanokdan chiqqan ekan, hammasi, ha? Asl emanat. Gap yo'q. Mana shuni 10 turligi, mana. Mana qalinroq varianti. Qalinroq. Mana katta-katta yuk tushadigan joylarga endi ko'plar bir xil arasini 90 dan qo'yadi, 1 metrdan qo'yadi. Bir xil 70 dan qo'yadi. Bu yerda sal arasi kattaroq joylarga bular bo'ladi. Mana 10 turli yog'ochimiz bor. Ular necha pul? Bu 235 ming narxi, 5 metrlik. 235 ming so'mdan bo'lyapti. Bemalol kelib, tanlab yoqqanini olish o'radi. Tanlab bemalol qaysi biri yoqsa o'shani olib ketasiz. Assortiment bor bizda. Gap yo'q. Mana Kamoliddin aka, bu 4,5 metrlik varianti. 4,5 metrlik. 10 turli. 2 bo'lsa ham 10 tur chiqar. Ham sasna yog'och. Buni narxi 225 mingdan qilib beramiz. 225 ming. Aksiya narxida 10 turli, 4,5 metrlik yog'och. Endi shuni 12 kiligi bor. 12 kiligi, ha? Do'stlar, mana variant ko'p. Mana. Bular 4,5 metrlik 12 kg yog'ochimiz. Necha pul bo'lyapti 12 kg 4,5 liklar? Buni 165 mingdan qilib beramiz. 100 hozi eng arzoni shu bo'lyaptimi? Shu eng arzoni ham hadavesi shu. Hadavoy. Mana qarasangiz, tere bilan unaqa rangsasi yo'qda. Terak mana shular necha pul bo'lyapti? Shunaqa. Tere ham 135 ming, 130 ming. Zato buni tek archmaydi, boshqa qilmay shunday olib borib qo'yasiz. Aslida bir xil narsa chiqarishi. Tushunarli. Bonuslar o'sha aytilgandek, bitta olganga bitta shunday podarka ketadi. Xo'p. Endi archilmaganlardan ko'rsaylik, men pulim ozroq o'zim archib olaman deganlar uchun endi bunaqa varianti ham bor, mana bu tomonni to'la. Bizlar mana shu baqvatlardan boshlaylik. Bizaga birinchi o'rinda bu nimaga ishlatadi o'zi? Bolalarga ishlatyaptimi buni? Ular endi sustunligiga. Yo'q, buni olib turib yana bo'lib chiqaradimi? Shunday o'shanaqa joylarga ham qilsa bo'ladi, vassa qilib ishlatsa ham bo'ladi, bo'lvarsa. Ham bu yerda katta yuk tushadigan shopirli joylarga qo'ysa bo'ladimi? Ha, baqvat qo'ysa. Necha pul bo'ladi bu? 320 ming. 320 ming uzunligi? Turi 20, tur metr. Shu uylarni orasiga qo'yishganda baqvat. Tushunarli. Qalin, eng qalin ekan. Mana bu endi o'sha archilmagan variantimiz. Bizaga har doim xadavoy variant. Shunday, klientga gapi muhim. O'sha sal arzonroq variant deyotgan bo'lsa, mana sasni. Sasni yo'qoch. Shunalikan ikkovi ham bir xil vazifa bajaradi. Buni endi diametri bir xil bo'lmaydi, pasi qalin, tepasi ingichkaroq bo'ladi do'stlar. Shunga qarab olaveramiz. Xo'p, necha pul qilib beramiz? Buni narxini 185 ming qilib beramiz, 4 metrlik. 185 ming. Bu odborniy variant. Bu silindrga solishtirganda 15 10 tur beradi. Keyin shu yerda bitta narsani aytib o'tsak, mana posloqni archish kerakmi как положено? Yo, archmasdan qo'yib yuboradi bir xillar. Endi aka bunday narsa, bu sasnaga hech qachon qurt tushmaydi, archmasdan qo'ysa ham bo'ladi. Archmasdan qo'yiborsa ham bo'ladi. Shunday. Archib qo'ysa, endi o'zlarining foydasiga. Keyin archmasdan qo'ysa ham bo'ladi, bemalol. Mana bular ham o'shandan, bir xil chiydagi. Kim biladi, qurt tushadimi yo'qmi bilmadim lekin. Menimcha archib qo'ygan yaxshi, toza bo'lib turadi. Xo'p. Xo'p, mana bunisi o'rtacha varianti. O'sha 4 metrligi. Bu ham yog'ochligi zo'r. Qanday diametri buni o'rtacha? Buni silindrga solishtirganda 14 13 deb beradi. 14 13 tushunarli. Keyin silindrni ancha baqvat. Necha pul? Buni narxi 160 ming. 160 mingdan bo'lyapti. Teraklar ham shu 150 140 bo'lyapti. Shunday, hozir terak bilan sasdan unaqa rangsasi qolmadi. Qolsa 20 ming yo 15 ming farq qiladi. Endi hamma o'zini xohishiga qarab. Bitta normal uy qurgandan keyin yaxshidan bosaverish kerak. Maslahatim to'g'risi. Xo'p, mana ko'rdik, mana uzunlarini ham aytaylik qani. 6 metrligi. 6 metrlik kattaroq uylarga 5x20 5 metr uylarni ichi bo'lsa, mana qalinroq varianti. Sasna bilan. Buni narxi 330 ming. Mana silindrga solishtirganda 16 ni beradi. Bu ham sasnami? Sasna bilan. Buni ko'zi yo'q ekan-da, bosh. Sasna, mana rossiyskiy yog'och bizada
Yo, mana buni ko'zi bor misol uchun. Buniki shunday videoda ko'rganda ham silliqda, chiroyli bo'lib turdi. Bular mana o'zini apparati bu, shaxsiy apparati bu, o'shanda shuni chiqarib yuboradi. Shunali. Xullas idealni holatda turibdi. Necha pul qilib beramiz? Buni 320 ming qilib beramiz. 320 ming 6 metrligi. Baquvvatlari do'stlar. Endi 4 metrligini ham ko'rsataylik. Ketdik. Do'stlar, xil-xil bo'yapti. Xohlaganingizni topib ketasiz. Variant ko'p. Terak so'raganlarga terakni ham ko'rsatamizmi? Bormi? Birinchi 4 metrlik bo'lsa. Xo'sh, Kamoliddin aka, mana bu o'sha silindrli 4 metrlik varianti. Endi uyda distansiyasi 3 metr 320 bo'lsa, bemalol mana shu yog'ochlarimiz bo'ladi. Tashlab yormaydi? Yo'q, yo'q, azmiri bu kattasi bu. Bu 10 turli varianti bu. 10 turliligi. Baqatroq. Buni narxi 175 ming qilib beramiz. 175 ming so'mdan do'stlar. Xullas, tanlab yoqqanini olish kerak. Tanlab oladigan joyi. Shuni mana 12 diametri. Ha, yana ham ingichkaroq ekan. Ham bitta narsa, mana operator mana kuslovni ko'rsating, sasni 100%. Ko'pchilik kelib qazav emasmi, boshqa so'rashadi mana. 100% sasni. Qazav qanaqa bo'ladi? Men to'g'ri tushunmayman uncha. Qazav varianti puslog'i kuk bashara bo'ladi. Rangi kuk bo'ladi. Buni zelonka deydi, sasni bo'ladi. 100% sasni. Haqiqatan zo'r, birinchi sort bu yog'ochlar. Buni narxi 140 ming qilib beramiz. 140 ming. Narxlarimiz oshmagan, bemalol kelib xarid qilib olsa bo'ladi. Gap yo'q. Ichi bilan bir xil. Gap yo'q. Shuni mana 11 lik varianti ham bu. Variant ko'p ekanda buni. Har xili bor ekan. Mana bu 11 lik varianti bu. O'sha 4 metrli yog'ochimiz. Eng ingichkasi bo'lsa kerak. Ha, eng yuqorisi shu. Bu silindrovkaning eng ingichkasi 11 lik variant nech pul? Marhalla ustiga nima yuk bosmayman. Qimmatli qilyapti. Arzonroq ham bo'ladi. Yaxshilab bering deyishadi ko'pchilik. O'shalarga mana shu bo'ladi bemalol. Shuna. Buni narxi 120 ming. 120 ming. Stoykaliklarga qo'ysangiz bo'ladi, misol uchun. Yo'g'ochli. Stoykaga navitska. Bemalol ketaveradi. Xo'p, Kamoliddin aka, mana tirelarimiz. Do'stlar, teraklarga navbat endi. Mana bu 4,5 metrli yog'ochimiz. 4,5 metrli baqvat bo'larmiz. Ham 100% baxmalli yog'och, suvga to'ngan yog'och. Baxmal degan. Sifati zo'r. Chirmaydigan. Chirmaydi, uncha-muncha. Yuk ko'tarishi ham zo'r. Endi biz ham yerga borib bir boshdan o'rtaver, shunda sotib yuboramizmi biz, chirt-chirt olamiz. Tovarlarimiz haqiqatan sifati zo'r. Mana kelishadi, bemalol ko'rishadi, baho berishadi. Tushunadi. Buni narxi o'zgarmagan, lekin yog'ochimiz mana ko'ryapsiz, qurilish boshlanibdi, narxlar ko'tarilgan. Lekin bo'ya o'sha obunachilaringizni iltimosga qaraganda, aksiyamizni uzaytirdik. Aksiyani narxlar oshadi ham dedi-da. Shunda, endi qurilish boshlanibdi-da. Narxlar oshadi deyapti, shuning uchun ulgurib qoling do'stlar. O'sha aksiya haftadan keyin endi bilmadimiz, sizlar ham qachongacha davom etadi? Oyda oxiriga shu narx ushlaysizlarmi? Mayda oxirida 100% kafolat beramiz. Oshib ketdi deyish yo'q. Yo'q, narxi deyish yo'q. Qarang, lekin menga jalbi tushsa, men ham keyin jalbi qilaman sizlarga. Bemalol kelishaversin. Xullas do'stlar, hammasi ishonarli mana. Bir oy mana shu mayda oxirigacha shu narx xudo xolasa davom etar ekan. Xo'p, nechi pul bo'lyapti? Aksiya narxida 125 ming qilib beramiz. 125 ming so'm. Baqvat yog'ochlar. 4,5 metrlik terak kerak. Mana bular ham o'shandan bari. Bir xil. Kelishadi, tanlab yoqqanini olishaveradi. Bu ham shu narxdami? Bir xil bari mana. Baqvatligiga o'z baho beraman. Bemalol tanlab olish imkoniyati bor. Bu yoqda mana. Ko'rishim mumkin har xildan. Buni ham yaqindan ko'rsating. Assortiment bu. Xullas yoqqanini olasiz, pulingizni olasiz. Bir xil razmer bilan cheklanib qolmaganmiz. Assortiment zo'r. Ingichkalar qancha bo'layapti bu? Bir xillar og'illarga qo'yaman deydi-da, ingichkaroqlaridan. Mana bu 6 metrlik straplimiz. 6 metrlik straplimiz. Buni paragonga ham ishlatsa bo'ladi. Paragonga shopliga ishlatsa bo'ladi bemalol. Buni narxi 70 ming. 70 ming so'm bo'lyapti. Mana do'stlar, arzon variant. Endi mana 4,5 metrlik baqvat yog'ochimiz 5 metrligini ham ko'rsatsak. 5 metrligi ham bor ekan buni. Endi qalin bo'lsa kerak-da, ana. Baqvat ekan. Mana bu 5 metrlik baqvat yog'ochimiz. Ko'tarishni o'zi bo'lmaydi-ku bularni. Nechi pul bo'lyapti bular? Buni narxi 175 ming. 175 ming so'm. Diametr qancha? Diametri shu 14. 20 ham chiqadi-yu. 14, 15. Juda baqvat. Endi tirada diametr bo'lmaydi-da, bu yerda baribir quyuqsi yo'q bo'ladi. Ha, chamalab olishadi. Tushunarli. Variantlarni ko'rdik. Endi do'stlar, mana
qolgan. Mana cho'rinlar deb aytib o'tib ketdik. Xo'p, Kamoliddin aka, mana yog'ochimiz ustiga cho'rinlarimiz ham bu. Har bir qurilish qiladigan odam bunga ham ish tushadi. Cho'rni patologiya. Cho'rni. Bu bitta narsa. Ko'pchilik adashtiradi, donavema deyshan. Yo, bu pachkasi 50 ming. Mana donasi 50 ming tushunadi-da, 3ta 150 ming ketadimi deydi. Yo'q, unday emas. Mana shu pachkasi 3ta ham bo'ladi, 3tasi 50 ming. Ha, do'stlar. Uzunligi 4 metrli, kvadrati 3 kvadratga yo'qari. 3 kvadrat yo'qari. Evet. Narxi 50 ming bo'lyapti. Narxi 50 ming. Buni ham talab yo'qqanini o'lishaveradi. Xo'p, endi. Gap yo'q. Qani murlatli taxtamiz, o'sha yog'ochni tagiga devalni tikishlash maqsadida mana shu qo'yiladi, murlat. Murlat. 12 ga tur razmerda, uzunligi 4 metr. Buni narxi 39 ming. 39 ming so'mdan bo'lyapti. Yaxshi do'stlar, kunlar ham qizib ketdi, u boshdan ana o'tyapti. Endi bemalol kelsa, tanlab yoqqanini olsa, o'zlari baho berishadi mijozlarimizni. Ketyapmiz senga? Bolalar bo'yicha shu pastda nomerlar qoldiramiz, har doimgidek, i endi straplarlar boshlaymiz, straplar rekalar. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana xudo xolasa, mana paxta mahsulotlarimizdan, rekalardan, straplarlardan aksiya ketyapti. Aksiyamiz davom etyapti. Aksiyamiz shu mayda o'yin oxirigacha. May oxirigacha ketadi dedi. Shunda o'sha bonuslarimiz ham bor, bittadan bonus qo'shib beramiz. Straplar g'olizari ekanda donavesidan farqi yo'q. Xudo xolasa mana yangi straplarimiz tushgan, mana yuk mashinada kelishdi mana. Shunda. Ikkita strapal hammasidan bor, assortiment bor. Xudo xolasa qani boshlasangiz. Qani bo'lsin bir chekadan narxlari bilan, razmeri bilan. Mana bu straplarimizdan bor. Materiali sasna, uzunligi 6 metr, 10 turga tur deb sotiladi. Bozor 10 turga tur deb sotiladi. Qurigan razmeri 36-37 ko'rsatadi. Baqa lekin chissa 10 tur. Baqa 36-37 ko'rsatadi mana. Shundan paxtadan kelgan. Shunday. Indinsa. Narxi qancha bo'lyapti buni? Narxiga keladigan bo'lsa, shu bozor 115 ming so'm sotdi. Aksiya narxida 110 ming so'mdan qilib beramiz. 110 ming, juda ham yaxshi. 2 ming emas, 5 ming so'mdan aksiya narxiga qilib. Ana do'stlar, yana 5 ming tushdi. Ha, shunday. Endi bunga keladigan bo'lsa, bu chistasi. 10 turga tur. 10 turga tur. Turni bir ham ko'rsatadi. Turdan kam emas. Bunda ham talab kuchliroq bo'ldi, shundan olib keltirdik. Bu baquvvatroq unga qaraganda, do'stlar. Qaraganda ancha baquvvatroq. Xo'p, narxi? Narxiga keladigan bo'lsa, 130 turgacha sotdi. 130 turgacha sotishyapti. Aksiya narxida kisalaring Kamoliddin o'z deb so'rab kisalaring 130 ming so'mdan qilyapti. 130 dan bo'lyapti do'stlar, gap yo'q. Yana bitta variantimiz bor. Xo'p, ingichkaroq. 3.5. 13 ga 3.5 bo'lyapti. Ko'rsatadi. 13 ligi. Yuqoriroq so'raganlar uchun. Bu o'tgan safar videoda ham 103 ming, 104 ming dedi. Aksiya narxi 102 ming so'mdan qilib beramiz. 102 ming so'mdan bo'lyapti ekan do'stlar. Gap yo'q. Straplar zo'r. Ko'zlari ham kam. Hammasi ham zo'r, lekin yomoni yo'q, ochiqni aytadigan bo'lsak. Baraka to'pchadi, xudo xolasa. Rekalar. Rekalarga keladigan bo'lsa, avvalasi mana aytgan razmerlarda mana stanogim ustiribdi. Stanogdan 40 qilib, stirdikka xolasa tunikaga ishlatadigan qilib beramiz. Rekalarga keladigan bo'lsa, mana bir razmerimiz yuqoriroq razmer. Ishga tur minus ovoy razmer, mana bir razmer. Toza o'sha straplar 40 qandiz. Narxiga keladigan bo'lsa 6300 so'm. 6300 dan bo'lyapti. Ich toza. Ichida ulog'iz. Xo'p, eng arzoni qanchadan bo'lar ekan, eng zo'ri qanchadan? Eng arzoni 5.5 ming so'm. 5.5 ming so'm. 5.5 ming so'm, eng zo'ri 7.5 ming so'm. 7.5 ming so'm bo'lyapti, ana do'stlar. Mana bir ikkamizdan ham bor. Bu 5 ga tur, chista, minus ovoy emas. Baquvvati. Ana do'stlar. Bu qancha bo'lyapti? Buni 6800 so'mdan qilib beramiz. 6800 so'mdan. Bu 40 xilidan bor, do'stlar. Mana bu bo'lsa, ko'pkinetlarimiz lagaliga. Zavoddagi zo'r ekanlarga. Mana kursdan olib ko'ring, kursi. Gap yo'q. Bular qanchadan? Shuni ustidan ham bor. Buni narxi klientlarimiz uchun aksiya narxi 75 ming so'mga qilib beramiz. 75 ming so'm. 10 turli strap. Juda ham yaxshi. Variantlar ko'p, bemalol shu strap bo'yicha cho'shaveramiz, pastdagi nomerlarga bog'lanib, qanaqasidan kerak bo'lsa, eng arzonidan dastavkalar bilan qilib berishadi. Xo'p, do'stlar, keyin bu yoqlarda optim narxda tunika mahsulotlari ham bor. Ko'rishimiz mumkin, har xilidan. Kan yo'q deysizmi, shifrni yopishga. Yana nimalar bor edi? Mana bunaqa kerakli bo'lgan varonkalari har xil, rangi har xildan bor.
Xo'p, bularni endi narxini aytsak, to'g'risi cho'zilib ketadi, o'zi 25 ming bo'lib ketadi. Narxiga, xo'p, buni ishlatadigan anovisi shipperga, tulkaga, shuziga latok vazifasini bajaruvchi narsalar bilan amalda. Shunday, shunday. Avvalasi bizda ruloni ham bor buni. Xo'p, ikki xil uch xil razmeri bo'ladi. Misol uchun mana bular yuqoriroq razmeri. 2.5 dan chiqqan razmer. Narxini 12 ming so'mdan sotyapmiz, metrini. Metr 12 ming so'mdan bo'ladi. 12 ming so'm. Narxlari bor, mana bular bor. Mana bularni 208 dan chiqqanlari bor. 208 3D 208 chiqadi. 208 dan chiqqanlari bor. Ularning narxi 14 ming so'm. 14 ming so'mdan bo'ladi. Ba'zi turlilarimiz bor, qalinroqlari. Mana har xil rangda. Hammasidan har xil qalinligidan. Turlilarini narxiga keladigan bo'lsa, 18 ming so'm o'tkazar videolarda aytganmiz. Buning aksiya narxida 17500 so'mdan qilib beramiz. 17500 dan. Bular ham aksiyaga kiradi hammasi. Gap. Variantlar ko'p do'stlar, mana xohlagan shu shipper tomni yopishga nima kerak bo'lsa, mayda chuyda hamma mahsulotidan bor. Bunaqangi germetiklarigacha shu yerda olib qo'yishdi. Xo'p. Xo'p, do'stlar, mana qo'ldan kelgancha narxlar bilan tanishtirib o'tdik. Hammasini arzon qilib dostavkalarni qilib berishadi. Xo'p, manzil so'raganlarga главный darvozadan kirib kelishingizda mana ko'rgan bo'lsangiz, главный darvoza to'g'ri kirib kelasizlar. To'g'ri kirib kelganlaringizda bu yoqda orqa eshik, mashina kirib chiqadigan joy. Mana bu yerda o'zlarini ofislari bor, optim narxda tunikalar ham sotishadi o'zlari. Xo'p, oxirgi so'zlaringiz. Avvaldan aka, hurmatli obunachilar, yana takrorlab aytamiz. Mehmonlar kelaveringlar, assortiment bor. Xohlagan material, xohlagan razmerlardan. Ulgurchi arzon narxlarni beramiz. Xo'p, boyaga aytilgan gap hammasi kuchida bor. O'sha dastlabki O'zbekiston bo'ylab bepul. Xohlagan materiallardan bitta qo'shib beramiz. Hamma yuklarni tekinga yuklatib beramiz. Mehmonlar kelib, qo'l-qo'lingizdan mumkin. Gap yo'q. A, siz ham bir nima deng endi? Ha, nima deymiz? Mana bu video davomida aytildi shu aksiya bonus. O'sha bonuslarimiz, aksiyalarimiz shu mayda oxirigacha davom etadi. Mayda oxirigacha. Davom etadi. Xudo xolasa kelinglar. Gap yo'q. Gap yo'q. Xullas, o'zlariga uchrashaveramiz. Tunika shifr deysizmi? Mana tunika mahsulotlari hammasi o'zlarida bor. Pastdagi nomerlarga eng qulayi telefon qilamiz. To'g'ri shu egalaridan kelib olib ketamiz. Kirishda har xil odamlar bor, misol uchun o'rtakachlar deydi-yu. O'shanga ishonib aldanib qolsangiz, misol uchun qimmat olib qo'yishingiz mumkin. Shuning uchun to'g'ri shu biz ko'rsatgan odamlarga uchrashsangiz, eng arzon va eng qulay shartlar asosida narxlarni har mahsulotlarni har qilishingiz mumkin. Xo'p, sog'lik salomatlikda ko'rishguncha deb qolamiz. Rahmat sizlarga. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha. Rahmat sizlarga ham.